Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi ko'rsatma o'tadi avtomobilimiz 2020-yilda ishlab chiqarilgan mexanik korobka Nexia 3. Narxi 79 million so'm. Oldindan qaynatos xarajatlari, sug'urtalari bilan 11 million so'm. Hamma xarajat ichida 11 millionni. Oylik to'lovlar 4 yilda 2 million 600 ming so'mdan taklifda chiqariladi. Prova shart emas, hurmatli obunachilar. Pasport bo'lsa bo'ldi. Hozir bir xato ko'rsatib o'tamiz. 4 yumshoq pollar qo'yilgan. Kraskani adam ustalar bilan ko'rib olaverasizlar. Foydalanuvchilardan gap turibdi. Metan gaz bulunmamaktadır. Şuma izletse bo'lgan ekan polni. Polni şuma izletse. Şipkeler kılıngan. Deflektorlar olmatılan basıp ötken masafası 85.500 km. Mexanik korobka metan prostoy. İşlerini holatı. Maşinimiz kime qiziqar olsa pastdan nomerlarimizni qoldiramiz, diğer haftaga kelaverasizlar. Sotiladigan mashinalar olsa, kelsangiz qo'ldan kelgancha sotishga berib beramiz. Diğer haftada sizdan kutib qolamiz.